Assalomu alaykum, do'konimiz xaridorlari. Bizga 10 kovriklarimizdan yangilik, apelsin rang yangiliklardan keldi. Ko'rishingiz mumkin. Videomiz yoqsa, like, подписка bo'lib, do'konimizdan bemalol xarid qilishingiz mumkin. Manzilimiz Namangan shahar, Lola Jahon bozori, A59-do'kon. Xo'p, mana kovriklarimiz turish holati o'ta идеальный chiqqan. Materiallari ham e'tibor beraverasizlar. Premium. Orqalari ham o'sha chipir-chipirli sirg'anib ketmaydi. И mana rangidan ham bor. Balatli deymiz. Yo, mashinada qo'yganda ham o'ta аккуратный, chiroyli turadi. Xo'p, bu mashina, hamma mashina, bu Evo'korimizda hammasiga bor, hamma mashinalarimiz Chevroletlarga. Bu Damasga. Kim shunaqa Evo'kor kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar. Наличие da bor.